xuddi mana shunday chokni shimimizda, shalvarimizni poychalarida shunaqa choklar kuzatgansiz. Shuni tikilish jarayoni bilan o'rtoqlashamiz sizlar bilan bugun. Qani ketdik. Mana bunday shalvarimizni tagiga rezinkani mana shunday o'lchamda oldik. Shuni teng taqsimlab overlockda tortib tikib qaytaramiz. Shu chokni ko'rsatib beramiz hozir. Rezinkani o'rtasini belgilaymiz. Endi buni o'rtasini belgilaymiz. Mana bu taraf bizga belli bo'lsa, bu tomonimiz o'rtasi hisoblanadi. Shuni bunga qo'yamiz. Ozgina bir-biriga o'tkazamiz. Mana qalin bo'lgan joydan bitta pastga tushiryapman. Mana shunday. Juda ham oson ish emas bu, ozgina mehnat talab qiladi va shu bilan birga kuch ham talab qiladi. Hozir bu tor rezinkani uzunligini mana shu keng joyga tortib tikamiz. Bismillah. Mana tikib kelyapmiz. Rezinkamiz kichkina, o'ta kichkina bo'lgani uchun, materialimiz nisbatan qalinroq bo'lgani uchun matodan biroz burmani ham berib ketyapman. Mana ham rezinkani bor imkonicha cho'zyapman, ham ozroq burmani beryapman. Mana hozir shu ko'rinishda. Endi chokni, har qanday chokni boshlanishida shimimizni o'rta qismidan boshlaymiz, sizlar. Mana shuni yoyib bir xil qilib beramiz endi chok. Material mana bu yerda tikildimi, shu joydan orqaga ham shu joy, shu arqa ip qaytish kerakda. Shuni tekis bo'lib beradi. Overlock chokimizni o'rtasidan rezinkamiz buklanib qolmasin, shunga e'tibor beramiz. Chizga qilib tozalab yuboramiz. Shu ko'rinishda.